bo'yin radikulitining sabablari. Eng asosiy sabablardan biri shu joyda kuzatiladigan osteoxondroz, ya'ni birlamchi umurtqa pog'onasidagi o'zgarishlar. Yelka kamari va qo'llardagi og'riq alomatlarining ko'pchiligi umurtqa orasidagi disklarda yuzaga kelgan o'zgarishlarga bog'liqdir. Bo'yin bo'limidagi umurtqalar aro disklarning zararlanishi natijasida shu bo'limlarda suyak o'simtalari paydo bo'ladi. Bu o'simtalar umurtqalar orasidan orqa miya nervlarining ildizlari o'tadigan teshiklarni toraytirib qo'yadi. Bo'yin bo'limidagi orqa miya nerv ildizlarining zararlanishi asosan 40 yoshdan oshgan odamlarda, ko'proq erkaklarda uchraydi. Bo'yin radikuliti bilan og'rigan bemorlar ish vaqtida bo'yin mushaklarini taranglashtiruvchi, boshni engashtirib va burib, qo'llari bilan bir xilda harakat qiladigan odamlarda ko'proq uchraydi. Ya'ni suvoqchilar, bo'yoqchilarda. Klinik manzarasi. Bemorlar bo'yin va qo'l sohasi og'rib turishidan shikoyat qiladi. Ko'pincha boshini majburan bir tomonga yoki oldinga engashtirib turadilar. Bemorni tekshirganda og'riq bo'yin qismida bo'ladi. Paypaslab ko'rilganda og'riq paravertebral nuqtalarda kuzatiladi. Agar og'riq qo'lga o'tsa, u vaqtda yana og'riq umrov osti hamda umrov usti qo'ltiq tagida bo'ladi. Bo'yin radikulitida qo'lda, bilak, yelka mushaklarida gipotoniya kuzatiladi. Qo'ldagi bilakni yozuvchi va bukuvchi suyak usti reflekslari pasayadi yoki yo'qoladi. Sezgi bo'yin segmentlari sohasida va qo'lda yo'qoladi. Umurtqa pog'onasini rentgenogrammasida umurtqa tanalarining chetlarida suyak o'simtalari borligi ma'lum bo'ladi. Bel dumg'aza radikuliti. Bel dumg'aza radikuliti juda ham ko'p uchraydi. Chunki bel dumg'aza sohasida og'riqliklar ko'p tushishi sabab bo'ladi. Odamzod kecha-yu kunduz harakatda bo'ladi. O'tiradi, turadi, yuradi, hamma vaqt og'riqlari belga tushadi. Bu kasallikning kelib chiqishi asosan umurtqa pog'onasidagi o'zgarishlarga bog'liq. Umurtqalar orasidagi suyak tog'ay sohasida moddalar almashinuvi natijasida, ya'ni tog'ay o'zining mayinligini, elastikligini yo'qotib, qotib qoladi. Umurtqalar aro disklarning o'zgarishi o'z navbatida ildizlarga ta'sir etib, radikulit kasalligiga olib keladi. Orqa miya nerv ildizlarining jarohatlanishi ko'pincha umurtqa pog'onasining osteoxondrozi, turli shikastlanishlar, umumiy yuqumli kasalliklar oqibatida umurtqa pog'onasining yallig'lanishi va uning o'smalari sabab bo'lishi mumkin. Kasallikning rivojlanishiga yoki qaytalanishiga yuk ko'tarish yoki keskin harakat qilish oqibatida umurtqa pog'onasiga og'riqlar tushishi sabab bo'ladi. Kasallikning rivojlanib borishiga nerv ildizlarini umurtqalar aro disk churrasi bosib qolishi, uning ta'sirida venoz qon dimlanib qolishi, limfa oqimi buzilishi sabab bo'ladi. Bu natijasida atrofdagi to'qimalarning shishib ketishi orqa miya nerv ildizlarining kasalligiga olib keladi. Klinik manzarasi. Bemorlar odatda qattiq bel og'rig'idan, oyoqlarda, sonning old va orqa tomonidagi og'riqdan
shikoyat qiladilar. Og'riq harakat qilganda, ish qilganda yo'talganda, aksa urganda kuchayadi. Ko'pincha bemorlar oyoqlari sovuq qotishi, uvishishidan shikoyat qiladilar. Bemorlar og'riqni kamaytirish maqsadida og'rib turgan oyog'ini chanoq son va tizza bo'lim bo'g'imidan bukib, sog'lom tomoni bilan yotadilar. Tekshirganda bemorlarda umurtqa pog'onasining shakli o'zgarib, bel lordozi yo'qolib, o'rniga skolioz umurtqaning yon tomoniga qiyshayishi paydo bo'ladi. Bu reflektor yo'li bilan yuzaga keladigan himoyalanish holatidir. Mana shunday holatda og'riq sezilarli darajada kamayadi. Lasik belgisini aniqlab ko'rila yotganda bel va oyoq og'riqlarini kuchayishi doimiy belgidir. O'tirish belgisi Neri, Dejerin va Bechterev belgilarini tekshirganimizda belda qattiq og'riq paydo bo'ladi. Bel dumg'aza radikulitida dumba, son, boldir sohasidagi mushaklar gipotrofiziyaga uchrab, bo'shashib qolishi mumkin. Og'ir hollarda oyoq panjasi mushaklari parezga uchraydi. Reflekslar kasallangan tomonda, agar son nervlar yallig'langan bo'lsa, tizza refleksi. Agar qo'ymish nervi yoki uning shoxlari kasallansa, tovon yoki axil reflekslari yo'qoladi. Sezgi sohasida kasallangan tomonda paravertebral nuqtalarda og'riq bo'ladi. Oyoqdagi periferik nerv tolalari bo'yicha bosib ko'rilganda og'riq paydo bo'ladi. Yuzaki sezgi qaysi nerv kasallanganiga qarab, sonning old va orqasida, boldirning yonida yoki orqasida anesteziya yoki gipestiziya bo'ladi. Vegetativ o'zgarishlar kasallangan tomonda boldir, oyoq panjalarida sovuq qotish, shu tomonda oyoqning arteriya tomirlarida tomir urish susaygan, terisi quruq bo'ladi. Agar yo'qolish belgilari, ya'ni atrofiya, gipotrofiya bo'lsa, radikulit deb tashxis qo'yiladi. Agar bemorda ta'sirlanish belgilari, ya'ni og'riq, bel oyoqlarda tortilish belgilari bo'lsa, lekin yo'qolish belgilari bo'lmasa, unda bel dumg'aza radikulyatsiyasiga deb tashxis qo'yish mumkin. Bemorning albatta umurtqa pog'onasini rentgenografiya qilish kerak. Kasallik odatda qaytalanib turadi. Davosi. Birinchi navbatda bemor qattiq to'shakda yotib turishi lozim. Og'riq qoldiruvchi dorilar, ya'ni aspirin, baralgin, analgin, diklofenak, brufen beriladi. Kasallikning o'tkir davrida bel dumg'aza sohasiga issiqlik bilan davolash, issiq qum xaltacha tarkibida ilon va asallari zahari bor surtmalarni surtish, B guruhli vitaminlar, shishni kamaytiradigan dorilar buyuriladi. Fizioterapiya muolajalari bel dumg'aza sohasiga salukiz, infrarud, diodinamik tok qo'yish, ultrabinavsha nurlar bilan davolash, novokain bilan elektroforez, snim samara beradi. Mushak, tonik og'riq alomatlari, nimesil, sirdalud va midokalm buyuriladi. Og'riq kamaygandan keyin uqalash tavsiya etiladi. Agar og'riq kuchli bo'lsa, unda paravertebral blokada tavsiya etiladi.
Bunda novokain 2% 20-30 ml. Vitamin B12 1000 milli kilogram. Tavsiya etiladi. Kasallik surunkali ketsa, tarkibida vodorod, sulfit va radon bo'ladigan malan suvlariga tushish tavsiya etiladi. Kasallik surunkali ketsa, tarkibida vodorod, sulfit va radon bo'ladigan madan suvlariga tushish tavsiya etiladi. Agar davolash naf bermasa, unda jarrohlik yo'li bilan umurtqalararo disk churrasi olib tashlanadi. Umurtqalararo disk churrasi yoki ot dumi churrasi qisilib qolish natijasida bemorning oyoqlari falaj bo'lib qolganida va chanoq a'zolarining vazifasi buzilganda o'sha churrani olib tashlash lozim bo'ladi. Bel dumg'aza radikulitining paydo bo'lishiga spondilolistis umurtqaning oldinga siljishi ham sabab bo'lishi mumkin. Agar bel sohasida og'riq qaytmasa, unda bu og'riq belgisi o'smaga, ot dumi, nerv pneumoniyasiga aloqador bo'lishi mumkin. Parvarish qilish. Bel dumg'aza radikulitida og'rigan bemorlar qattiq to'shakda yotishini ta'minlash zarur. Og'riq xurujlarida sog'lom tomoni bilan yotish, og'riqning bo'lgan oyoq, tizza va son bo'limlarida bukib yotish kerak. Chunki bu holat og'riqni pasayishiga yordam beradi. Hamshiralardan og'riq xurujlariga qarshi analgin, baralgin, artofen yoki diklofenak inyeksiyasi qilish talab etiladi. Ko'krak radikuliti. Umurtqa pog'onasi ko'krak bo'limida. Orqa miya nerv ildizlarini zararlanishida og'riq ko'krak sohasidagi umurtqalarda va ko'krak qafasida bo'ladi. Agar og'riq ko'krak qafasining chap tomonida bo'lsa, unda klinik jihatdan biroz qiyin bo'ladi. Chunki bemorda hamma vaqt yurak kasalligini inkor etishimiz kerak. Ko'krakdagi og'riq va uning chap qo'lga berilishi ko'pincha radikulitga o'xshaydi. Bu aksincha stenokardiya va infarkt miokardda ham kuzatilishi mumkin. Shuning uchun bunday bemorlarni dastlab albatta yuragini tekshirishdan o'tkazish zarur. Ko'krakning yuqori qismi mushaklarining ko'p qismini bo'yindagi nerv ildizlari ta'minlaydi. Shuning uchun qattiq og'riq bo'lmaydi. Juda ko'p kasalliklarda sil, spondiliti, aortalar, anevrizma, Bechterev kasalligi, orqa miya o'smalarida umurtqa pog'onasining ko'krak bo'limida og'riq paydo bo'lishi mumkin. Agar yurak sohasida o'zgarishlar bo'lmasa, unda ko'krak radikuliti deb davolashimiz mumkin. Klinik manzarasi. Bemorni tekshirganda ko'krak umurtqa sohasining o'ng va chap tomonida paravertebral nuqtalarda og'riq va shu segment sohasida sezgining pasayishi yoki yo'qolishi kuzatiladi. Ko'krak radikuliti boshqa radikulitlarga nisbatan kam uchraydi. Chunki ko'krakning o'zi kam harakat qiladi. Ko'krak radikulitining davosi. Bo'yin va ko'krak radikuliti og'rigan bemorlarga analgetiklar, ya'ni analgin, sedalgin, aspirin, baralgin, diklofenak, vitaminlardan B1, B12 Diodinamik toklar, umurtqa pog'onasining bo'yin bo'limiga novokain bilan qilinadigan elektroforez, ukalash,
Водород сульфидли яки радонлы ванналар тавсия етіләді. Достар, мәліматларымыз жоққан болса, видео асты бұта лайк түгмесін босышын ұнытмайын. Каналымызға абона болин, достарыңызға хам юбарин.